Xotining kelyapti. Nima? Qani? Yo, to'ppa. สวัสดีค่ะโอชิกิไทย O't. Thank you. Ko'rsatib qo'yaman men unga saunani. Assalomu alaykum. Be, be, be. Siz saunada emasmidingiz? Qanaqa sauna? Mana sauna. Mana shu bolalarimning quvonchi men uchun sauna. Kel, kel, nima qilib o'tiribsan? Kuldiraylik. Osh aytinglarmi, osh? Ha, osh keladi. Sharob! Xotining kelyapti. Yasham, niman? Uyda bolalar och, bu kishim choyxonada o'tirarmish. Sen kimsan? Fantomos. Meni kimligimni so'rash senga emas. Assalomu alaykum. Assalomu Nimaga pichoqlaysan? Sharob! Xotining kelyapti. Qani? Voy o'la. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yanga bizga xizmat yo'qmi? Yo'q. Xizmat bo'lsa aloqadamiz. Mayli. O'zingiz ehtiyot qiling. Ey, siz ani konatirda emasmidingiz? Sen og'zingga qarab gapir. Men yosh bolamanmi senga konator o'ynab? Keyin undan ko'ra pechenye yeymiz. Ha, sizga shirinlik mumkin emas-ku. Bu sifatni yangi chiqqan zero degani. Bu besaxra, saxri borlar ham yesa bo'ladi. Oila davrasida pechenye yeylik, ke. Aşkım çok pardon Don ben düştüm balkondan Danten çok iyi. Chaqir, qiz chaqir. Va qizni qo'y, ish qilib xotining klubga ham kelmaydimi? Hayotda topib kelmaydi, men hammasini cho'tkib qilib qo'yganman. Yo, shu paytgacha biron marta zapal bo'ldimmi? Yo'q, bo'lmagansan. Bo'lmayman. Ey! Mana kimni oshnasi? Boyatdan beri biz bilan o'ynayapti, birga o'tiribdi. Kimni oshnasi bu? Ha, bilmayman. Mani ham tanishim emas lekin. Va kimsan sen? Ey? Enangni eriman. Ha, kayvoni yanga, sizmidingiz? Ana endi yirtaman. Birinchi safar. Ya biz shoxida yursak, bu ayollar bargida yurar ekan. Hamma narsani bilasizlar, a sizlar. Label C52 var. Baba harbi çok.